Bo'pti, oyi, men ketdim. Bo'pti, bolam, yaxshi bor. Oyi, men ham boraman. Yosh bola ko'chada nima qilasan? Mani mingta ishim bor. Bolam bugun yakshanba, bitta o'zi uyda zerikadi. Ukangni billa olib ketgan. Hech qayerga bormaydi. Likillamasdan нормальный yur. Nech pul, aka? Общий 200 ming bo'ldi sizdan. 200 ming shumi? Insofinglar bormi? A, o'yinchoq bilan 200 mingda, aka. Man qara, xullas, hozir uylanadigan qizim bilan ko'rishaman. Hech kim bilmasin, xo'p? O'g'il bolasan, sir saqlash bilasan, to'g'rimi? Xo'p. Yo'q, oyi, u qiz bilan просто tanishman. Xavotir olmang, uylanmayman. Nima, ukangiz uchrashuvga olib keldingiz? Bemalol gaplashib ham bo'lmayapti. Nima qilay, uyda hech kim yo'q edi, shunga olib keldim. Мороженое yeysizmi? Qarang, akam sizga mohiy haqida aytganmi? Yo'q. Qanaqa mohiy? Guli. Man nima qildim? Iflos ekansiz, xiyonatkor. Eri erimasdan yeb olaylik. Kompyuter ham o'ynolmadik. Ha. Ukang kelyapti. Aka, nima qilyapsiz? Sigaret chekyapman. Dadamga telefon qilib ayt. Aka, siz o'ylaganchalik chaqimchi emasman. Xohlagancha chakavering. Shunchaki sizni sog'ligingizni o'ylayman-da. Voy, kazyoli. Bu mani qizim, tushundingmi? Qachondan beri sani qizing bo'lib qoldi? Sen aka ukalar qiz talashib urishadigan bo'lib qoldilaring, a? Qani, kim ekan u, olib kelchi? Nargiz? Ha? Nargiz? Qayerdan taniysiz uni? Ha, 2002-yil. Faqat qizil ko'ylakda yuradi. G'appor akani qizida. Bir yil qoldi, ozgina sabr qiling, Dubayga ketamiz. Громкой qo'y. Nima? Mohiy ovozimi? Buni ham taniysizmi, aka? Oh, bu ovozni unutib bo'ladimi? Hozir qo'raman. Aka, aka. Kecha telefon qilsam-da ko'tarmaysan. Ukamku. Ha, aka. Zaripova. Mani indamadimi? Yo'q, nima deyish kerak? Ha, indamagan bo'lsa qo'yaver, mayli. Ha, ayting endi. Yo, uni ham taniyman demay faqat. Qo'y, nima qilasan eshitib. Bir-biringlarga yarashib turishinglarni qara. Baxtinglarga zavol bo'lgim kelmayapti. Aka, aytasiz endi. Shunaqa narsa bo'lganding, kechqurun soat 1da ya. Afsuski, ha. Ravshan, odam yomon chanqadi, bor magazindan suv olib kelib ber. Xo'p. Yo'q, men o'zim boraman, aka. Komi, o'zim magazin bahona olding kelaman-da. To'xta. Tanish atir. Komi, sira ham o'zgarmabsan. Sassiqcham. O'lvorlaring, dardlaring faqat qiz bo'lib qolibdi. O'g'il bola ham shunchalik babnik bo'ladimi? Kimdan o'rganyapsanlar o'zi? Aka, nima gap endi? Bizni davrimiz keldi. Bunisini 100% tanimaysiz. Instagramdan topdik buni. Hozir chet elda yashaydi. Mana. Qani? Gap yo'q, lekin tanimadim. Yo, rostdan tanimadim. Tanimaganni tanimayman deyman-da men. To'xtachi. Begi?